Assalamu alaykum hurmatli ko'ruvchilar. Uyg'ur axborot markazining Abdulla xabarlar programmasiga xush keldinglar. Men Muhammad Izzat. Bugun 6-oyning 20-kuni seshanba. Oldi bilan dehqonlar xabarlarimizning asosiy mazmunlarida bo'lsin. Xitoy Amerikaning import cheklamasiga qat'iy qarshi turadiganligini bildirdi. Kanada soqchilari Xitoyning Kanada parlament a'zolariga tahdid solganlik to'g'risidagi ayblashlarni tekshirishga boshladi. Ömer Kanat Uyghur Kişilik Hukuk Siyaseti Kanunu'nun icraat ahvalini tanqidledi. Palestin rəhbəri Mahmud Abbas Xitayını ziyaret qildi. Uyghur məcburi əmgaki orqali ishlab chiqarilgan mahsulotlar to'r supisi orqali Amerikaga kirmoqda. Tövəndə dehqonlar xabarlarimizning tafsiliy mazmunlarida bo'lsin. Reuters agentlik to'rining 12-kundagi xabariga ko'ra, Xitoy Savdo ministerligi shu kundagi bayonotida Amerikaning Nine Star va Chongtai ximiyasidan iborat ikki Xitoy şirketini va ularning bir qism tarmoq şirketlarini kishilik huquq tafsanchiligiga chetishliq o'rinlar tizimiga kirgizganligiga qat'iy qarshi turadiganligini. Amerikaning bu tadbirda paket asosiy va oshkorlik kamchilik ekanligini, Xitoyning o'z shirkatlarining qonunli huquq manfaatini qo'llash uchun zarur tadbirlarni qo'llanganligini bildirgan. Oldingi hafta Amerika Davlat bexatarligi ministerligi mazkur ikki shirkatning Sharq Turkistondagi Uyg'ur va yerlik boshqa millatlarga ziyonkashlik qilgan savdo qilmishlari bilan shug'ullanganligi uchun Amerikaning ta'minlash zanjiridan chiqarib etilganligini bildirgan edi. Boy News to'rining 14-kundagi xabariga ko'ra, Kanada Xanjamat otliq soqchilari Xitoyning bir nafar Kanada parlament a'zosini va uning oilasidagilarni qo'rqitganligi to'g'risidagi ayblashlarga qarata tekshirishni boshlagan. Ilgilicha Xitoy doiralari konservativlar partiyasidan bo'lgan Xitoyga qarshi tutum bilan tunilgan parlament a'zosi Michael Chong hujum nishoni qilgan. Gerçi Kanada bexatarlik istixborot idorasi 2021-yil bu masala to'g'risida eslatma tayyorlab, uni aloqador tarmoqlarga sungan bo'lsa-mu, Kanada Xanjamat otliq soqchilarining komissari Mike Dohimi o'zining mazkur ayblashdan texi yaqindan xabar topganligini bildirgan. Dohimi bu vaqtda biz bu ishdan xabar topgandan keyin Chong apandi bilan aloqalashdik va tekshirishni boshladik degan. Ve Michael Chong'un dilosining Kanada soqchilarining chet elning mudoxalari to'g'risidagi 100 dan ortiq diloning biri ekanligini bildirgan. Tilga olish qarzidigini shuki, Michael Chong izchil Uyg'urlarning haq-huquqini qo'llab kelgan bo'lib, 2021-yili u yana Xitoyning Uyg'urlar qaratilgan kishilik huquq tafsanchiligining Kanada parlamentida irqiy qirg'inchilik deb to'nilishib kuch chiqargan. Uyghur Kişilik Hukuk Qurilishining mudiri Ömer Kanat 15-iyun diplomat to'rida Uyghur Kişilik Hukuk Siyaseti Kanuni Amerikaning qanunudir. Jazo tadbirlari qayerda? Mavzuliq maqola e'lon qilib, mazkur qonunning Amerikada yo'l qo'yilganiga 3 yildan oshgan bo'lsa-mu, ammo rasmiy yo'sinda ijro qilinib boqmaganligini, ba'zi ijroatlarning faqat shakldan iborat ekanligini bildirgan. Ömer Kanat apandi maqolasida yana munolarni bildirgan. Uyg'ur va boshqa turkiy millatlarga qaratilgan zulmning ko'lami kishini hayron qoldirdi. Taxminan 2 milliondan 3 milliongacha odam keng ko'lamli tutqun qilish programmasi tarkibida sotlanmasdan tutib turilmoqda. Ondan majburiy tug'mas qilib o'tish, majburiy emgak va boshqa vahshiy jinoyatlar mavjud. Uyg'ur kishilik huquq qurilishidagi doktor Henrikning professor, shoir va boshqa ziyolilarning uzun muddat qamoqqa hukm qilinganligi to'g'risidagi dokladida buning planliq, sarxillar qirg'inchilik ekanligini o'ttirib qo'ygan. Uyg'ur kishilik huquq siyosati qonunida Amerika davlat sekretarining keng ko'lamli vahshiy jinoyatlarni sodir qiluvchilarni tizimga turg'izishi ve Yershari Magnitsky kişilik hukuk javobgarligi qonuniga asosan bu amaldorlar ve o'rinlar qaratmalikda ega kişilik hukuk jazoları berilishi talab qilingan. Halbuki 2020-yili Trump hukumati Uyg'urlarga qarata vahshiy jinoyatlarni sodir qilgan 8 kishiga Magnitsky jazosi yurgizdi. Biden hukumati aran 4 kishiga bu xil jazo yurgizdi. Acaba aqlosh joyida har qanday odam bu irqiy qirg'inchilikqa aran 12 amaldor va hukumat organ mas'ul deb qaraga olamdi. Outlook India to'rining 16-iyundagi xabarga ko'ra, Falastin hukumatining raisi Mahmud Abbas shu kuni 4 kunlik Xitoy ziyoratini oxirlashtirgan va Xitoyning Sharq Turkistondagi siyosatini qo'llaydiganligini bildirgan. Abbas musulmonlar ko'p sonliqni egallaydigan bir rayonning rahbari bo'lishiga qaramay, taratqular, akademiklar va Birlashgan Davlatlar Tashkiloti yillardan buyon ta'minlagan son-sanoqsiz isbotlarga parvo qilmasdan Xitoyning depot usulaydigan. Birlashma agentligining xabariga qaraganda, Falastin hukumati o'z bayonotida munolarni bildirgan. Xitoyning Sharq Turkistondagi musulmonlar qaratgan siyosatining atalmish kishilik huquq bilan munosabati yo'q. U ashqullikni yo'qotish hamda terrorlik va bo'lgunchilikka qarshi turishni maqsad qiladi. Falastin Sharq Turkiston masalasini suiiste'mol qilib, Xitoyning ichki ishlariga aralashishga qat'iy qarshi turadi. Falastin Isroiliya masalasida Xitoy Falastin tarafida turganlikdan Falastin doiralarining izchil Xitoyning turli siyosatlarini qo'llab muayyanlashtirib kelganligi ma'lum.
Reprintorning 17-iyundagi xabariga ko'ra, Ultra Pan Texnik şirketi yasab chiqqan sun'iy idrok quroli Timur raqamli bozor supsi orqali dalilchilarning Xitoydan kelgan majburiy emgak bo'libmi Uyg'urlarning majburiy emgak orqali o'tib chiqqan bo'lishi mumkin bo'lgan mahsulotlarni aniqlashga yordam bergan. Ultra şirketining qurg'uvchisi va bosh ijroiya amaldori Ramben Tezyon mundaq dedi. Biz Timurga Uyg'ur majburiy emgakining oldini olish qonun nuqtasidan nazar solyapmiz. Biz davlatimizga kirishni xohlamaydigan qanchalik narsa mushsibidan foydalanyapti. Ben qonunsiz unsurlarning bu supa orqali bozorga kirayotganligiga ishonaman. Shunga hozir javobgarlikni surishtiradigan payt keldi. Timur şirketi Ultra bozordagi mahsulotlarning shirkat uchurlarini tekshirgili bo'lmaydiganligini bayqagan. Hamda mazkur supaning Xitoydagi qo'shmaqa bo'lgan o'xshash mahsulotlarni ko'zdan kechirgandan keyin bu mahsulotlarning Sharq Turkistonda Uyg'urlarning tutib turadigan lagerdan 8 mil yiroqlikdagi bir shirkat ishlab chiqarilganligini bayqagan. Pinduoduo mazkur shirkatning bayqishicha abonentlarning telefondagi yumshoq detallarning faoliyatlarini ko'rsatgan. Uqtirishlarni ko'rgan. Shaxsiy uchurlarni o'qiydigan va tanshaklarni o'zgartirib o'tgan. Buning yakka ahvol emasligini ko'rsatib beradigan har xil mahsulotlar bor. Mening yakunim shuki, bu mahsulotlar Sharq Turkistondagi shirkatlar yoki mahsulotlari Sharq Turkistonda yasalgan shirkatlar bilan bog'lanishli bo'lishi mumkin. Xabarlarimizni ko'rganingizga rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr xo'sh, Allohga omonat.